Ovqat juda mazali bo'libdi, Nigora. Qo'ling dard ko'rmasin. Rahmat, aka. Kuyovni ham mazali ovqatlarga rosa to'ydirar ekansan-da. Ilohim, sevgiling bilan qo'sha qaragin, singiljon. Kuyov bola ham juda aqlli, og'ir vazmin yigit ekan-a. Opa, ha, oldin 5-6 yil birga yashashsin. Kimni qanaqaligini bilib olaylik. Ana o'shandan keyin gapiraverasiz. Bekor aytibsan. Men odam qanaqa ekanligini bitta ko'rishdayoq bilib olaman. Hamdam aka, siz kattamisiz. Ota-onamiz vafotlaridan so'ng bizga ham aka, ham otamizsiz. To'yga ham o'zingiz bosh bo'lyapsiz. Shunday ekan, qandaydir kamchilik bo'lsa bizga ham aytavering. Qolaversa Nigora, bizning ham jigarimiz. Nosir to'g'ri aytibdi aka. Agar qanaqadir yordam kerak bo'lsa bemalol aytavering. Avvalambor Nigora singlimiz baxtli bo'lsin. To'y xarajatlarini esa Zamira bilan kelishib olganmiz. Faqat shu mebel tomonlama ozgina yordam berib yuborsanglar bo'lgani. Ha, ya, mebel hali ham olinmadi. To'yga esa ozgina vaqt qoldi. Ha, o'zi qanaqa mebel olish kerak? Bitta mehmonxona mebeli bilan bitta yotoqxona mebeli olishimiz kerak. Lekin kuyov tomon keragi yo'q, ovora bo'lmanglar deyshapti. Shuning uchun yotoqxona mebelini o'zini olsak ham yetadi. Demak, bitta yotoq, shkaf va trumo. Nodir, o'zi shu mebellarni narxi hozir qancha? Sen mebelchisan-ku. 5-6 millionga yaxshisini olsa bo'ladi. Qimmat-ku? Nima? Arzonroq yo'qmi? Rostdan ham, Nigora opa, sal arzonroq nosi bo'lmaydimi? Menga qolsa sizlarni hech ham qiynagim yo'q. Yerga, ko'rpa to'shabam, yotaveramiz. Ana, bu nima deganing, singlim? A hozir kim yerda yotadi? A mana biz har kuni yotamiz-ku. Sen aralashma. Ey, ha. Mebelni o'zim yasab berardim-ku. Yog'och yo'q-da. Yog'ochni qayerdan topsak bo'larkin, Nodir? Aka, yong'oqni kessak-chi? O'zingiz yong'oqdan zo'r mebel chiqadi degandingiz-ku, to'g'rimi?
Menimcha ham yong'oqni kelsa yaxshi bo'lardi aka. Xudo tomonni oldi ham yuzimiz yorug' bo'lardi. Keyin bilasizmi aka? Hozir uncha-muncha odamni qurib yetmaydi yong'oqdan mebel qilishga. Men bunga qarshiman. Otamiz rahmatli har birimizga deb 7 ta yong'oq daraxti ekib parvarish qilgandilar. Shulardan faqat bittasi qoldi xolos. Otamizdan qolgan yagona meros-ku bu. Yo, men bunga qarshiman. Zamirani gapi to'g'ri. Agar o'sha yong'oq daraxtlari hozir bo'lganida hammamizga yetardi. Boy, badavlat yashardik. Hozir 7 ta ko'kka bitta yong'oq daraxtiga qarab qolganmiz. Axir shuni ham kesib tashasak, qashshoq bo'lib qolamiz-ku. Nega qashshoq bo'lamiz aka? Belimizda quvvatimiz, qo'limizda hunarimiz bo'lsa, mehnat qilsak, hech kam bo'lmaymiz aka. Nodir, yong'oq kesilmaydi. Gap tamom. Aka, birinchi yong'oqni nimaga kesganimiz esingizda bormi? O'shanda kesilgan daraxtni mebel qilib sotib, hamma pullarini sizga berib yuborgandim. Siz u pulga mashina sotib olgansiz. O'sha payt qashshoqlik to'g'risida hech indamagansiz. Nigoraga kelganda ota merosini himoya qilib qopsiz. Nodir, men bu ishni oqibati bunchalik bo'lishini bilmagandim. Bilganimda daraxtni kesishga ruxsat bermasdim. Nodir akamning gaplarida jon bor. Siz o'shanda uzoqni ko'ra olib, bir mulohazali bo'lishingiz kerak edi. Bo'ldi endi. Eski gaplarni qo'zg'ashdan hech qanaqa foyda yo'q, tushundinglarmi? Yig'ishtiringlar bunaqa gaplarni. Opa, shu yong'oqni kessak, Nigorani mebeldan ham ancha muncha ortib qoladi. Kamida yana 15 millionlik mahsulot tayyorlasa bo'ladi. A? Shu pulni teng yarmini sizlarga beraman. Bo'lishib olasizlar. Aka, nega endi yarmini? Qolgan yarmi sizgami? To'g'ri, hammaga teng taqsimlanish kerak. Mayli, siz aytgancha bo'la qolsin. Teng 7 qismga taqsimlaymiz. Bo'ladimi? Shu yong'oqni kesish kerak ekan, mayli kesamiz. Modomiki meni deb shu yong'oqlar kesilgan ekan, meni ham ulushimni o'zingizlarga qo'shib olaveringlar. Men roziman. Bunaqada Nosir akam ham ketsinlar. Axir yong'oqlarni birini ularni shaharda o'qitish uchun kesganmiz-ku, to'g'rimi? Men roziman. Singlim baxtli bo'lsa bo'ldi. Jon akajonlar, kelinglar, shu yong'oqni kesmaylik. Dadam, bizga ata bekkanlar axir. Opam to'g'ri aytibdilar. Ota meros. Hali farzandlarimiz ulardan yishlari kerak. Qo'ying aka. Singlim, hozir shunga majburmiz. Mayli, bolalarimiz uchun o'rniga boshqa yong'oq daraxtlarini ekamiz. Hammaga vazifa. Bittadan yong'oq ko'chati olib, shu hovliga eksin. Bo'ladimi? To'g'ri qaror. Jigarlarim, ko'zimizni ochaylik. Axir mana shu yong'oq daraxti tufayli uyimizda fayz baraka bor. Agar ana shu daraxt kesilsin, uyimizda na fayz qoladi, na baraka qoladi. Na ota-onamizning ruhi bizdan shod bo'ladi, na kelajakda farzandlarimiz bizdan rozi bo'ladi. Yetar endi, opa. Ha, o'rniga o'rin ko'chat ekamiz deb kelishdik-ku. O'sha ko'chatlar qachon katta bo'ladi-yu? Qachon meva beradigan bo'ladi-a? Tayyor daraxtni kesyapmiz-u. Keyin yangi ekilgan nihalni o'stirib, parvarishlashimizga kim kafolat beradi? Shuni o'ylayapsizlarmi o'zi? Hamdam aka, muhokamani ovozga qo'yaylik. Bu holda kelisha olmaymiz. Xo'p. Yong'oq kesilishiga kim rozi? Qo'lini ko'tarsin. Ko'taring. Nargiza? Bilaman, hali yoshsan. Hayotga yengil-yelpi qaraysan. Lekin hozir qilayotgan qaroring oilamiz taqdirini hal qiladi. Shuni o'ylab qaror qabul qilgin, tushundingmi? Nigora, o'zi hamma gap seni kelajaging to'g'risida ketyapti. Sen esa bir burchakda loqayt qarab o'tiribsan xolos. Qo'lingni ko'tar. Ko'tar qo'lingni.
Bu boshqa gap. Ana, 4 kishi bo'ldik. Xo'p, hammalaringiz fikringiz shu bo'lsa, daraxtni kesamiz. Yap tamom va salom. Iloho amin. Tinchlik xotirjamlik bo'lsin. Nigora singlimiz baxtli bo'lsin. Alloh akbar. Alloh akbar. Qani hamma ishga, turinglar. Tez, tez. Bugun katta xatoga yo'l qo'ydik. Bu xatomizni to'g'irlash uchun endi uzoq yillar kerak bo'ladi.